Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Shu kunlarga yetkazgan Allohimga hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga durud salovatlar bo'lsin. Men Eminova Muborak Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanidan keldim. 30 yildan beri oyoq og'rig'i kasalligi bilan qiynalib yurardim. Juda ko'p joylarda davolanganman. Samarqandda, Toshkentda, Sirdaryoda, hattoki Moskvada ham davolanib keldim, lekin natijasini ko'rganim yo'q. 10 kun oldin ukam mana Muhiddin tabib asalari shifoni tavsiya qildi. O'zi ba'zi bir sabablarga ko'ra kelolmadi. Mana men keldim. Birinchi kurs lecheniyaning 4-chi kunida ancha foydasini bildim. Muhiddin tabibni topganlariga baraka bersin. Personallarni, oshpazlar, qizlarni qilgan muomalalari hammasi juda ham menga yoqdi. Mana shunday kasallikdan azoblanib yurgan bemorlarga mana shu yerga kelishni tavsiya qilaman. Bu tabiiy, hech qanday zarari yo'q.